Salom. Bu rasm Yevropadagi qirollik pavilyoni va muzeylardan o'rin olgan bo'lib, unda so'nggi Neandertal ayol tasvirlangan. Qayta tiklangan bu Neandertal ayolning qoldiqlari Gibraltardagi g'ordan topilgan. U kamida 30 ming yil oldin vafot etgan. Biz bu darajada aniq bo'lgan yuz tuzilishini qayerdan oldik? Bunga shu kunga qadar saqlanib qolgan suyaklar sabab. Har bir insonning skeleti bor. Bu bizning harakatlanishimizga yordam beradi. Agar u bo'lmaganida, kim biladi, balki chuvalchangga o'xshab qolarmidik. Bugun barcha suyaklarimizning joylashuvi va nomlanishini bilib olamiz. Odam skeletida 206 ta suyak bor. 85 tasi jut, 36 tasi tok. Skelet ikkiga bo'linadi. Aksial va appendikulyar skelet. Aksial skelet umurtqa pog'onasi, ko'krak qafasi, bosh skeletini o'z ichiga oladi. Shu orqali tananing vertikal o'qini hosil qiladi. Aksial deya atalishiga sabab ham shu, ya'ni ma'nosi axis, o'q. Appendikulyar skelet bo'lsa, qo'l, oyoq skeleti hamda yelka, tos kamarlardan iborat. Appendikulyar aksial skeletning qo'shimchalari ma'nosini anglatadi. Bosh skeleti. Bosh skeleti 22 ta suyakdan iborat bo'lib, u 2 guruhga bo'linadi. Miya qutisi va yuz suyaklari. Miya qutisi 8 ta, ya'ni peshona, 2 ta tepa, ensa, 2 ta chakka, sfenoid, vanosimon suyaklardan tashkil topgan. Yuz suyaklari quyidagilardan: 2 ta burun suyagi, 2 ta lakrimal suyak, 2 ta palatin, vomer, 2 ta pastki burun devori, 2 ta yonoq, 2 ta yuqori jag' va pastki jag'. Ko'krak qafasi. Tush 12 juft qovurg'a, 12 ta ko'krak umurtqasidan tashkil topgan. Tush ko'rinishdan xanjarga biroz o'xshaydi. Shu sababdan yuqoriki qismi tasta, o'rtasi tana, pasti qilichsimon o'simta deya ataladi. Qovurg'alarning 7 jufti chin, ya'ni ular tog'ay orqali to'g'ridan-to'g'ri to'shga ulangan. Soxta qovurg'alar 3 juft. Soxta deyilishiga sabab, uchalasi ham bir tog'ayga birlashib, 7-chi qovurg'aga ulanadi. Shu orqali to'shga bog'langan. Yetim qovurg'alar 2 juft. Ular to'shga ulanmaydi. Qorin muskullarining orasida erkin holda yotadi. Umurtqa pog'onasi. Bu tanamizning markaziy tayanchi hisoblanadi. 33-34 ta umurtqani tashkil qiladi. Bo'yin 7 ta, ko'krak 12 ta, bel 5 ta, dumg'aza 5 ta, dum 4 ta, 5 ta. Bo'yin bel qismlarida lordoz, ko'krak va dumg'aza qismlarida kifoz deb ataluvchi fiziologik bukilmalar bor. Ular bola boshini mustaqil ko'tarib turishi, o'tira boshlashi va tik yurishidan boshlab shakllanadi. Qo'l skeleti. Kamar va erkin suyaklardan tashkil topgan. Kamar suyagining vazifasi erkin suyaklarni tutib turish. U ko'rak, omrov suyaklardan iborat. Erkin suyaklar tarkibiga yelka, ulna, radius, kaft usti, kaft, barmoq suyaklari kiradi. Qo'lning panja suyaklari. Kaft ustida ikki qator 4 tadan suyaklar joylashgan. Ularning nomlanishi quyidagicha: qayiqsimon, oysimon, uchqirrali, no'xatsimon, trapetsiya, trapetsiyasimon, boshchali, ilmoqsimon. Kaft suyaklari tuzilishi jihatidan naysimon suyakdir. Ularda bigizsimon o'simta bor. Barmoq suyaklari 3 bo'g'indan iborat: proksimal, o'rta, distal. Oyoq skeleti. Chanoq suyagi kamar vazifasini bajaradi. U 6 ta suyakning tog'ay orqali birikishidan hosil bo'lgan: yonbosh, qov, o'tirgich. Erkin suyaklar: son, tizza qopqog'i, boldir, kaft usti, kaft, barmoq. Video yoqqan bo'lsa like bosing, fikringizni yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang.